وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Assalamu alaikum qarindoshlar. Biz bugun hadis ko'rsatmalar darsimizning 97-darsini o'qiymiz. Darsimizning mavzusi insonning dastlabki yaratilishi degan haqda bo'ladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. An Aisha ummul mu'minin qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam khuliqatil malaikatu min nurin wa khuliqal jannu min ma'arjin min nar wa khuliqa Adamu mimma wusifa lakum. Müminlerin anası Aisha radhiyallahu anhadan rivayet kılındı ki Aisha radhiyallahu anha mındak dedi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mındaktaydı. Malaikeler nurdan yaratıldı. Cinler cinsi yine cinler ot yalqınıdan yaratıldı. Adem sizlerge süpetlengen nesiden yaratıldı. Yani sizlerge Kur'an-ı Kerim'de zikir kılıngan yani topraktan yaratıldı. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste mahlukatlarının dastlabki yaratılışı, mahlukatlarının yaratılışının başlanışı hakkında haber verip malaikelerinin ve cin ve insanların asli yaratılış maddesinin nemi ikenlikini bayan kılıp dedi ki ennel malaike hulika min nar. Yani ennel malaike hulika. Malaikeler nurdan yaratıldı dep şunaq dedi. Şunlaşqa malaikelerinin asli maddesi nur boğaçqa, şu ulanın hemmesi yaxşı. Malaikeler Allah'a asla asilik kılmaydı. Allah subhanahu wa ta'ala ibadet kılıştın susuşup kalmaydı. Gece gündüz Allah'a tesbih ettik. Eytidu, ibadet kılıdı, bu cihette hiç kandak herip kılış, ya ibadetin üzüm çoğun tutuş katiye uladı mevcut olmaydı. Hem de cin, yani el-can degen, yani bunun da bir cinler cinsi maksat kılıdı, ya ki ebul cin, huda Adem, insanların atısı boğan okşaş, can, ebul cin, cinlarının atısı hesaplanıdı. Cinler bolsa bu ot yalqınıdan yaratılgan. Bu hakta Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de mındaktaydı. Estağfirullah Bismillahirrahmanirrahim. Ve halakal canne min ma'aricin min nar. Allah subhanahu wa ta'ala cinni incillarını ot yalqından yarattı. Dep Sure Er-Rahman'ın 15. ayetini müşnak dedi. Hem de Adem, yani insan, Resulullah deydi ki ve hulika Adem mimma vusifa lakum. Adem sizlarga sifatlangan narsadan, yani sizlarga Qur'oni Karimda alohida zikr qilingan narsadan yaratildi. Yani Adem chaksa jarang-jarang ovoz chiqqudek qurugan qora loydan yaratildi. Allah subhanahu wa ta'ala bu haqda mundaq deydi. Estağfirullah. Xalaqal insani min salsalin kal fakhar. Allah subhanahu wa ta'ala insanı çekse jarang-jarang ovoz chiqqudek mushundaq bir qora qurugan loydan yaratdı dedi. Demek Allah insan atısı, insanların atısı Adem el-İslam'ını ana shundaq naayda quru qora bir loydan tuproqdan yaratgan. Shuning uchun Allah subhanahu wa ta'ala yana Sura Tahaning 55. oyatida mundaq deydi. Estağfirullah mineşşeytanirracim. Minha halaqnakum ve fiha nu'idukum ve minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah subhanahu wa ta'ala deydi ki biz sizlerini şu tuproqdan yarattık. Şu tuproqqa biz sizlarni yana qaytaramiz. Şu tuproqdan sizlarni ikinci qatam yana chiqaramiz. Yani Allah subhanahu wa ta'ala bu ayet-i deydi ki biz sizlarning atanglar Adem el-İslam'ını tuproqdan yarattık. Biz sizlarni hammalarni sizlar ölgen vaqtinglarda yani dafn qilish orqali shu tuproqqa qaytaramiz. Qiyomat kuni hisob elib yaxshilarga
cennet bilan mukofotlash, eskilarni do'zax bilan jazolash uchun yana qayta qiyomat kuni hisob berish uchun sizlarni shu tuproqdan chiqaramiz, turgizib chiqaramiz deydilar. Yani bu hadisdan ko'rib oldikki, biz yani insonning asli yaratilish moddasining tubi ekanligi, malaikalarning asli yaratilish moddasining nur ekanligi, jinlarning asli yaratilish moddasininki o't yolqin ekanligini bu hadisdan ko'rib o'tdik. Endi yana bir hadisda Payg'ambar alayhisalom deydiki, an Anas ibn Malik anna Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qol لما صور الله آدم في الجنة تركه ما شاء الله أن يتركه فجعل إبليس يطيف به ينظر ما هو فلما رآه أجوب عرف أنه خلق خلقا لا يتمالك. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu den Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mundaq deganligi rivoyat qilindi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam deydiki, Alloh subhanahu va taolo Odamni cennette yaratgan çağda onu özü kuyap koyuşunu xalığan müddet onu kuyap koygan. Ondan iblis Adem'ne oylanışqa başlagan. O Adem'nin nemiken, qandaq məxluq butqanlığını, onun qandarak məxluq ekanligini qarab, onunla o toğrusida oylanıp, o toğrusida onun da təfəkkür yürgüzüb, onu oylanışqa başlagan. İblis Adem'nin bunda qusqu kavak ekanligini ko'rganda, yine Adem'ni acayip sahibil batni, qusaq igisi qusquva bir məxluq bo'ladiganligini ko'rib yetganida o Adem'nin yüzüge igulanmaydigan şekilde yaratiladiganligini bilib yetgan. Endi Peygamberimiz sallallohu alayhi ve sellem bu hadislarda insonning yaratilishini bizga bayon qilib beryapti. Yani bunun aldığım hadisda insan, cin ve şu malaikalarning asli yaratilish moddasini bayon qilgan bo'lsa, endi bu hadisda Peygamber Aleyhisselam insonning yaratilishini bayon qilib deydiki, Alloh subhanahu va taolo Odamni cennette yaratgan çağda onu onun ruh püdeştin burun yüzü kuyap koyuşuna xalığan müddet cennette ruh püdümü, can küyüzmü onu kuyap koygan. Bu çağda iblis o Adem'nin kanda məxluq ekanligini, onun nemi ekanligiga qarab onu oylanışqa başlagan. Adem'nin qusquvaligini, sahibul batni qusquning şuna içi tarafida bir boşluqning bar ekanligini, qusaq degan bir ajab jub deymiz. Yani bu qusaq boşluq degan ma'ni ifodalaydi. Yani Adem'nin içi tarafida bir boşluq bar ekanligini, yine içinde bir qusaq bar ekanligini bunu ko'rib yetgan chaqda o Adem'nin yüzüge igulanmaydigan, özünün şahvatlaridan, havai havaslardan özünü kontrol qilishi igulanmaydigan, vasvasalarni chekindirishda, g'azablarni chekindirishda o'ziga igulanmaydigan bir shaklda maxluq qilib yaratiladiganligini bilib yetgan. Chunki Adamni qusaq insonni her yerlarga ilib boradi. Qusaq sababli insonlar nurg'un xato ishlarni qiladi, nurg'un to'xtashga tegishli bo'lgan bir belgilamelarni to'xtamaydi. Chunki shu qusaqning jihatidan inson g'izoga muhtoj bo'ladi, o'zini kontrol qilolmaydi. Demek biz bu hadisdan shuni tushunamizki, jannat mavjud bo'lgan bir maxluq ekanligini, cennet azaldan mevcut bar ekanligini, Allah subhanahu va taoloning Ademni asli şu cennette yaratganligini hadisdan ko'rib olaymiz. Ve şunun bilan birga biz iblisning Ademga dushmanlik qilishi, iblisning Adem ve Adem avlodlariga dushmanlik qilishi Adem alayhissalom yaratilgan vaqtdan başlanganligi. Hozirni ko'rib olaymiz. Iblisning dushmanlik ta hozirgacha davam qilib keldi. Bu qiyomatgacha iblisning dushmanligi davom qiladi. Shu iblisning insonga bo'lgan dushmanligi Odam alayhisalom yaratilgan vaqtdan tortib boshlangan. Ve shundaqla iblis bu hadisni ko'ramizki, iblis
Ademning qusquval beyken deb bunun çokum qusak igisi eken, bunun qusqu beyken, bu qusak bolgandan qusak şahvetini, qusak ehtiyacını qamdashga ehtiyojlik buludu. Şu qusqini qamdırının meselesini hal qilma, qusqanning meselesini hal qilman deb buningda nurgun g'aflatlar sodir buludu, boşanlıklar sodir buludu. Şunu bilan buningga men mudaxala qila olayman, o'lisha olayman. Şu ariqliq insonni men buni azdıralashga imkoniyatim buludu deb insonning qusqu baliqini o'zining azdirishiga bir xil dalil sifatida bayon qilgan. Shunga iblis davomli mushu insonni azdirishga harakat qiladi. Endi qusaq sababidan o'zimizning ezib ketmasligimiz, qusaqni deb ba'zi cheklamalardan o'tib ketmasligimizning lozimligini ko'rishimiz kerak. Yana bir hadis Abi Musa al-Ash'ari radıyallahu anhu'dan rivayet kılınan hadis. An Abi Musa al-Ash'ari قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله خلق آدم من قبضة قبضها من جميع الأرض فجاء بنو آدم على قدر الأرض جاء منهم الأحمر والأبيض والأسود وبين ذلك والسهل والحزن والخبيث والطيب. Abi Musa al-Ash'ari radıyallahu anhu'dan rivayet kılınıp o mundaq dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan. Allah subhanahu ve taala Ademni ziminning hamma taraflaridan, yani ziminning barliq to'pillaridan elingan bir siqim tuproqdan Allah Ademni yaratgan. Şunlaşqa Adem evlatları, Adem balları dunyoga şu ziminning tabiati ve ziminning rengi bo'yicha, yani tuproqda to'pi tabiati ve to'pining rengi bo'yicha dunyoga kelgan. Hem shundoq keladi. Mesela insonlardan mesela qizil tanliklari, oq tanliklari, qora tanliklari bor. Ve aşının oturusida yine mesela ak bilan qorning oturusida bunda buğday yonglakları mı hem var. Ve insanlar içinden as-sahlu yine tabiati naiti yumuşak, vel hazun tabiati naiti kupal, vel habisu yani naiti tabiati bak nacar ve tayyibu tabiati naiti yaxşıları mı hem var. İnsanlar bana muşkil halatda dünyaya kelgan. Endi bu hadisda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Adem'nin ve Adem evlatlarının qandaq yaratilganligi haqida bizga bayonlanib deydi ki Allah subhanahu ve taala Ademni ziminning barliq taraflaridan ziminning topsinin yaxşı tupra topsdin, pakize naati sağlam pakize topullardan, naati paskına purak ses puraydigan yoki naati ziraat aytgan paskına topullardan, zimindagi har xil rangli topulardan, oq rangli, qizil rangli, qora rangli degandek har xil tuproqlardan hammasidan ilingan bir siqimdan insonning dastlabki yaratilishi mushundan boshlangan. Bu haqda Allah subhanahu wa ta'ala insonni tuproqdan yaratganligi haqida yana biz beşte o'qigan şu oyat-i kerimda shundoq deydiki: Estağfirullah mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Minha xalaqnakum ve fiha nu'idukum ve minha nukhrijukum taratan ukhra. Surataha 5. ayet. Allah deydiki biz insonlarni tuproqdan yaratdik, tuproqqa qaytaramiz, tuproqdan ikkinchi qitim yana uni chiqaramiz deydi. Peygamber İslam dedi ki Feca'a benu Adem ala kadril arz. Adem balları ziminning qadri. Yani ziminning rengi boyunca, ziminning tabiati boyunca dunyoga kirdi. Şunlaşqa Adem balları şu tuproqning rengi boyunca dunyoga kirdi ki şu ziminning mesela oq tuproqdan oq tanlik insonlar dunyoga kelgan bo'lsa, qizil tuproqlardan qizil tanlik insonlar dunyoga kelgan. Kilodu. Ziminning qor tuproqlaridan yana qor tanlik insonlar dunyoga keldi. Ve onundan başqa yani
başka kızıl renklikleri ve kar renklikleri arlaşkan, ya ki ak renklikleri ile kızıl renklikleri, ya ki kar renklikleri ile ak renklik toprakla arlaşma topraktın, muşu renklerin umumlusun mürekkep boğan topraktın mı? Dünyaya kelgen, yani tütüpsüyle akma emez, karma emez, kızıl emez, yani başka boğulu yanlar, yani başka renklerini göstergen insanlar mı dünyaya kelgen kilodu. Demek insanlarda mevcut boğan her xil renkler onun tüpsününki hesabı ile buludu. Gapning to'chkisi insanın renginin her xil buluşu, insan yaratilgan tuproqning renginin her xil boğanlığını köstüp durdu. Hem Adem balları dedi yine Resulullah şu zeminin miqdarı önçkiligimiz yine tuproqninki tabiiy önce dünya keldi. Mesela Adem balları tuproq tabiiy önce dünya keldi. Yine zeminin nayt yumuşak, nayt yağlaş boğan tuproqtin tabiiti nayt yağlaş yumuşak boğan insanlar dünya kelgen bolsa, zeminin nayt yirik kumdek birisi nima qilmaydigan, kuruşmaydigan nayt yirik tuproqlardan tabiiti qo'pol, nayt shu tabiiti qo'pol insanlar dunyoga keladi. Endi zeminin nayt sesiq puraydigan yoki nayt paskina tuproqlardan paskina tabiatlik insanlar dunyoga kelgan bo'lsa, zeminin pakiz tuproqlaridan tabiati nayt pakizi, sağlam, nayt yaxshi insanlar dunyoga keladi. Endi shundaqla ba'zi insanlarda ham yaxshilik tabiati va yomonlik tabiati ba'zi insanlarda aralash bo'lishi, ya'ni uningda o insonning asl tuproqi paskina tuproq bilan nachar tuproq, paskina nachar tuproq bilan yaxshi tuproqlarning aralashmishidan yaratilgan insonlarda bu ikki xil tabiat ham bo'ladi. Ba'zi insonlarda yaxshilik tabiatimi bor, nacharlik tabiatimi bor. Ammo yaxshilik tabiatidan nacharlik tabiati yuqori bo'lgan insonlar bor va ba'zi insonlarning tabiati dedi yaxshilikmi bor, nacharlikmi, ammo yaxshilik tabiati nacharlikni besib ketgan insonlar bor. Bunda bo'lishi asl tuproqqa yaxshi, pakiz tuproq bilan nachar, paskin tuproq ikkisi aralashib, buningda yaxshilik qismi erishib ketgan tuproq qismining yaxshi, pakiz tuproq ko'proq bo'lgandan, nacharlik bo'lsin, yaxshilik qismi unda yuqori bo'ladi. Ammo ba'zilarining tuproqida asl paskini va pakizi tuproq aralashgan bo'lsin yaratilishiga, ya'ni buningda paskinlik tuproq ko'proq bo'lgan bo'lsa, yaxshilik bo'lsin, tabiiyda yomonlik uningda nacharlik ko'p bo'ladi. Demak, har insonning tabiati o'zining tuproqining tabiati bilan shu dunyoga kelgan. Gapning to'chkisi insonning tabiatining har xil bo'lishi, insonning yaratilish tuproq tabiatining har xil bo'lganligini ko'rsatib turadi. Ya'ni inson tuproqdan yaratilgan, har xil tuproqlardan yaratilgan. Demak, insonning har xil rangda, har xil tabiatda kelganligi uning tuproqning har xil ranglaridan, har xil tabiatlik tuproqdan yaratilganligidan iboratdir. Yana bir hadisimiz Abi Hurayra radhiyallahu anhudan rivoyat qilingan hadis. An Abi Hurayra qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam lamma xalaqallohu Adam va nafakha fihi ar-ruh atasa faqala alhamdulillah fahamidalloh biiznih. Abi Hurayra radhiyallahu anhudan rivoyat qilinadiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bunday degan: Alloh subhanahu va taolo Adamni yaratib, uning ruh püdigen, Adamni yaratib uning ruh püdigende Adam şükürgen. Şükürgende şükürüp andigen degen ki bu elhamdülillah, pütkül medya Allah has degen bu sözünü sözlügen. Bu elhamdülillah degen bu cümleni, bu kelimeni Adam şükürgende degen Allah subhanahu wa ta'alaga yine Allah'ın izni qilishidan hamd etgan. Uningga Adam elhamdülillah deb Allah'ın izniyle Allah'a hamd etgan chaqda Rabbi tabarak ve taala Allah subhanahu wa taala uningga yerhamukallahu ya Adam degan. Ey Adam, Allah sana rahmet qilsin degan ma'ni bildirgan yerhamukallah degan
bu cevapni qaytargan. Cevabni qaytarib deganki Alloh subhanahu va taolo Adamga deganki izzab ila haula'i al malaika. Sen o'ltirgan malaikalarning qishqi bag'in. Faqul assalomu alaykum. Sen ashu malaikalarning qishqi bir assalomu alaykum degan. Adam alayhisalom malaikalarning qishqi berib assalomu alaykum deganda malaikalar va alaykumussalom va rahmatullohi deb javob qaytargan. Sana Allohning tichamanligi, Allohning rahmati bo'lsin degan ma'noni bildiradigan bu javobni, bu salomni qaytargan. Ondan Adam alayhisalom bu malaikalar uning salom qaytarib bo'lgandan keyin Alloh subhanahu va taolo uningga hamd aytishni o'rgatgan, salom qilishni o'rgatgan Rabbining qishiga qaytib kelganda Allah Taala deganki: "Ha inna hazihi tahiyyatuka va tahiyyatu banik baynahum" degan. Mana bu sening saloming va sening avlodlaringning o'z orasidagi bir-birining salami degan. Demak, bu assalomu alaykum va alaykumussalom va rahmatulloh degan bu salom Allah tarafidan Adam alayhisalomning o'zaro boshqalarning qishig'i bo'lganda, boshqalar bilan kurashganda qiladigan salimi va insoniyatning, ya'ni odam avlodi bo'lgan butkul insoniyatning o'zaro orasida qiladigan bir salami qilib Alloh subhanahu va taolo Odam alayhisalomni yaratganda bu salomni bekitgan. Alloh taolo Odam alayhisalomga Allah ikki qo'li yumilgan holatda Allah subhanahu wa taala Adamga deganki: "İxtar ayyuhuma shi'ta." Bu ikki qo'lning qaysini xohlasang tanlagin deganda Adam alayhisalom deganki: "İxtartu yamin robbi." Men Rabbimning o'ng qo'lini tanladim. Vaholanki Rabbimning har ikki qo'li barakatlik, muborak qo'ldir degan. Ondan Allah subhanahu wa taala Adam alayhisalom tanlagan o'ng qo'lni shunda ochganda faiza fiha Adam va zurriyatu. Shunda u qo'lda Adam alayhisalom va Adam alayhisalomning barliq davr qiyomatgacha bo'lgan avlodlari shu Allohning alqinda mavjud bo'lgan. Alloh Adam alayhisalom deganki: "Ey Robbim, bu nimalar bular?" deganda Alloh subhanahu va taolo deganki: "Bular mana sening avlodlaring" degan. Her bir insanın feyza kulli insan mektubun ömrü beyni aynayhi. Bular hemmisinin evlatlarının degan. Şunda onun da her bir insanın yaşaydığı ömrü özünün iki gözünün oturusuğa yani çekisege yazılıqlıq haletdeydi. Ularının içinde en nurluq olan bir adam battı. Adam alayhisalom dedi ki: "Ey Rabbim, bu kim unda da? Bu bek nurlukken bu kim degende bu senin oğlun Davud alayhisalom. Men onunga 40 yil ömür kurashni bekitdim, yazdım" degan. Shundan Adam alayhisalom degan ki: "Ey Rabbim, zidhu fi umri." Onun ömrünü biraz uzun qilsang deganda Allah subhanahu wa taolo degan ki: "Zakallazi kutiballah." Yani 40 yil onun üçün yazılgan, bekitilgen müddet şu. 40 yıl bekitildi degan. Adem alayhisalom degan ki: "Ey Rabbim, fa inni qad ja'altu laha min umri 60 sana." Ey Rabbim, men ömrümden onunga 60 yılını onunga bersem. Yani Davud'a mening yaşatgan 1000 yıllık ömrümden 60 yılını aşınıga bersem degende Allah subhanahu wa taala ente vezak. Sen bu işte hör. Sen bununda meyli qanday qilsan degan. Şunun bilen 40-60 yılını bergin. Ondan keyin Resulullah dedi ki, ondan keyin Adem alayhisalom Allah xoligan muddat jannatda o'ltiraqlashtirilgan. Ondan jannatdan tushirgizilgan. Adem alayhisalom jannatdan zimiringa tushirilgandan keyin o'zi yashagan yerisini hisoblab yashagan. Fakat fakana Adamu ya'uddu li nafsi, o'zining yashagan yillarni o'ziga hisoblab turgan. Resulullah deydi ki, ondan şu ma'lum vaqtga kelganda Malakul Maut, o'lim firishchisi Adam alayhisalomning qishig'iga kelganda, jiningni taslim qil deb kelganda, Adam alayhisalom unga qat ajjaldi. Burun kipsa mening vaqtim to'shmidi. Qad kutiba li alf sana. Mana 40 yil ömür yazılgan. Tahi men 940 yil yaşadım degan. Yine
Melikul Maut dedi ki, bela elbette şunda sen zade 1000 yıl ömür yazılgan. Lekin sen oğlun Davud'a 60 yılını birvetkentin. Degende Adem aleyhisselam pacahada tanıgan, inkar kılgan. Vay men undaq bir 60 yıl bəgəndə qılmaptım degen. Bunu şunun bilen Adem aleyhisselamның avladımı tanıtqan bolğan. İnkar qıtqan bir narsa isidi bolmasa, qılgan iş bir iş qılgan bolsun, isi kelmesi yapmaqda qılmagan dep inkar qıtqan bolğan. Ve nasiya fa nasiya zurriyetu. Şunu Adem aleyhisselam özünün 60 yılını Davud aleyhisselamga bəgənligini unutqan. Şunun bilen Adem aleyhisselamның avladlarımı aşındaq bazı narsalarni unutqan bolğan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, "Femin yevme izin umira bil kitabı ve şuhudi." Yani şu günden başlap Allah subhanahu ve taala Adem aleyhisselam'ı yaratıp Adem aleyhisselam şu üzünün ömrüdün 60 yılını Davud aleyhisselam'a birip qilib, bunu men bəgəndə qılmagan dep bunu unutqan günden başlap umira bil kitabe yazışqa ve şahit guva qilishqa buyurilgan. Yani insanlar otursuga muamilni yazıp qo'yishqa ve yardımda şahit keltirib qo'yishqa shundoq buyurilgan. Shu kundan boshlangan deb shundoq degan. Endi biz hadisga qaraydigan bo'lsak, Allah azza ve celle hammamiz bilamiz, Allah azza ve celle Adem aleyhisselamni yaratdi. Adem aleyhisselamni yaratib, Adem aleyhisselamga Allah öz ilmidan ügetdi. Ademni başka mahluklardan ortuq faziletli kıldı. Bu hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem deydi ki, Adem aleyhisselamni Allah yaratib, onun ruh büyüdügende, onun şükürük yetken, yani o şükürüp elhamdülillah degen. Adem aleyhisselam şükürgen aman elhamdülillah degen. Peygamber aleyhisselam deydi ki, müşakirende Adem aleyhisselam elhamdülillah deb Allah'ın izni qilishini ham deydi. Hamidallah bi izni. Allah'a ham deydi, Allah'ın izni verishi, ruxsat qilishi bilan degan bu nima degan gap deganda Allah azza ve celle'nin iznisi bilan ham deydi deganimiz Allah Adem aleyhisselamga hamd etishga qudratni bergan. Allah'ın onunğa kudret bir şey bilen onunğa elhamdülillah deb yüzüge hamd etishni onunğa ügütüşü bilen hamd etdi degan bo'ladi. Ya'ni elhamdülillah degan kudretni Allah berganligi ve elhamdülillah deb hamd etish kalimasini Allah'ın onunğa ügetken Ademge ügetkenligini bildirdi. Bir izni degan bu yerdeki sözcü. Şu Allah'ın izni bilen deyişimiz şu. Allah subhanahu ve taala onunğa yerhamukallah deb Allah azze ve celle Adem'nin şükürgen çağda şükürlüğe yerhamukallah deb cevap qaytırgan. Anlayın sen malaikelerinin kaşığı berip bağın ve ularga sen salam kılgın degen. Şundan Peygamber Adem aleyhisselam ularning qishi malaikalarning qishiga berib assalomu alaykum degan chog'da malaikalar Adem alayhissalomga va alayhissalom va rahmatulloh degan. Demak bu yerda Adem alayhissalomni Allah subhanahu va taolo yaratib Adem alayhissalom yaratilgandan keyin şükür ruh püydalgandan keyin bir şükürlük kelgan. Şükürlükde elhamdülillah degan. Elhamdülillah deganda Allah subhanahu va taolo yerhamukallah deb uningga şükürge buni javob qaytirgan ve malaikalarning qishqi bağın deb bağanda o malaikalarga assalomu alaykum degan deb alaydi ve assalomu alaykum deshni bir alaydi Allah subhanahu va taolo Ademga buni ügetgan. Demak bu yerda nima uchun bir o'ylab qolamizki assalom degan so'z bu yerda uchrashganda alohida xos qilindi. Nima uchun malaikalar bilan kurashgan chog'da alohida salom qilish alohida bir muhim o'ringa qo'yildi desak, chunki bu assalomu alaykum intaynun. Chunki assalomu alaykum do'stlik ishkini ochadigan ochquch. Assalomu alaykum iymonni takomillashtirishga ilib boradigan bir ochquch. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bunday deydi: sizlar mümin bo'lmoq uchun jannatga kirolmaysizlar.
dostlaşmagıça mümin bolanmaysızlar. Diqqat qilinglar. Men sizlarni agar uni qilsanglar o'zaro do'st bo'lib ketgan bir ishga boshlab qo'yaymi? Ana ashu bo'lsa assalomu baynakum. Aranglarda o'zaro salomni kangri taqtish dedi. Ya'ni sizlar afshu salamu baynakum. Aranglarda salomni kangri taqtinglar dedi. Demak, bu yerga assalomu alaykum, ya'ni bu o'zaro bir odamda do'stlik paydo qilish kalimasi. Do'stlik assalomu alaykum bilan do'stlik maydon keladi. Do'stlik orqali bu yerda mu'minlik shakllanadi. Mu'minlik shakllangandan keyin inson jannatga kiradi. Adem alayhissalom o'zining Rabbining qishi qaytib keldi deyishimiz, ya'ni malaikalar Adem alayhissalomga salom qaytargandan keyin Alloh subhanahu va taolo Adem alayhissalomga alhamdulillah deb assalomu alaykum degan kalimani o'rgatgan, shu o'ringa qaytib keldi. Alloh azza va jalla dediki, mana bu sening saloming va sening avlodlaringning o'zaro birisi bilan uchrashgan joyda qiladigan salomi dedi. Mana bu endi inna hazihi tahiyyatu va tahiyyatu banik degani, ya'ni bu sening saloming va sening avlodlaringning o'zaro uchrashganda qilgan salomi degandir. Bu nimani bildiradi degani, bu assalomu alaykum degan bu sunnatun qadima ekanligini. Odam alayhissalomning davridan tortib yo'l qo'yilgan bir sunnat ekanligini bildiradi. Bu assalomu alaykum va alaykum assalom va rahmatulloh butkul insoniyatning salomi ekanligini ko'rib oldi. Chunki butkul insoniyat asli Odam alayhissalomning avlodi bo'lganligi uchun. Ya'ni bu Odam alayhissalomning davridan maydon kelgan salom. Payg'ambar alayhissalom dediki, Alloh subhanahu va taolo uningga qo'li yumilgan holatda ikki qo'lni birini tanla dedi. Şunu Adem alayhissalom Rabbimning men o'ng qo'lini tanladim. Rabbimning har ikki qo'li barakatlik muborak dedi. Endi Alloh subhanahu va taoloning har ikki qo'li bu yerda o'ng qo'lini tanlaganligi so'l qo'lning ojizligini ko'rsatmaydi. Alloh subhanahu va taoloning har ikki qo'li komil sifatga ega. Kamalat sifati var. Alloh subhanahu va taoloning har ikki qo'li barakatlik. Bu bir qo'l o'ng qo'l sal kuchlik, so'l qo'l sal ojiz bo'lish, ikki qo'lning birisi sal ojiz kuchlik bo'lish yoki undaq bo'lish bu insonlar haqida so'l qo'l o'ng qo'ldan sal ojiz bo'ladi, yetersizlik bo'ladi. Ammo Alloh subhanahu va taoloning haqida bundaq bo'lmaydi. Chunki Alloh subhanahu va taolo o'xshaydigan hech qanday narsa yo'q. Laysa kamisli shay va huwas samiul basir. Şu Allah subhanahu wa ta'ala'nın barlık sıfatları kamil sıfat, ininde hiç kandak bir nuqsanlık mevcut emas. Sümme besataha, andaki Allah subhanahu wa ta'ala özünün altını açtı. Şu açsa, şimdi o alkanda Adem aleyhisselam ve Adem aleyhisselamın evlatları bakın. Adem aleyhisselam özünün evlatlarını kürep deslapı tunumidi. Allah subhanahu wa ta'aladan bu kim degeni bular mana sening avlodlaring deganda ana ularni tunugan. Payg'ambar alayhisalom deydi ki şu Allah subhanahu wa ta'ala altındaki barliq avlodlarda her insanın ömrü ko'zining o'ttirisiga chekisiga mishaga yozildi. Dunyoda yashaydigan muddati yozilgan. Bularning ichida boshqa insonlardan eng nurli qo'ygan bir inson bo'lib Adem alayhissalom, ey Rabbim bu kim deganda Allah azze ve celle bu oğlum Davud, bunun 40 yıl ömür yazdım deganda Adem, ey Rabbim onun ömrünü uzun kılsan deganda Adem alayhissalom Allah subhanahu wa ta'aladan Davud alayhissalomning ömrünün uzun bo'lishini talab qilgan. Allah subhanahu wa ta'ala deganki, onun yazılgan ömür 40 yıl deb özünün emdi bu insanların hemmisinin yaşaş ömrünün yazılıp bo'lganligi ne deganda Adem alayhissalom men ömrümden 40 yılını bersem Davud'un ömrü 100 yıl bo'lsa deganda Allah subhanahu wa ta'ala ente vezak sen o'zing xohlagan ish bilan bu jihatda o'zing bu jihat erkin deb Allah taala Adem alayhissalomning bu talabini qabul qilgan. Demek Adem alayhissalom shuni bilan Allah xohlagan bunda jannatda o'ltiraqlashtirilgan, andin jannatdan tushirgizilgan, tushirgilish sababini darslerimizde sözledik. Onundan keyin zaminga tushgandan keyin
Yani cennette ma'lum yaş cheklangan daraxtni yegandan keyin zaminga tushirilgandan keyin zaminda o'zining umrini yaşagan yıllarını hesaplab yaşagan Adem Aleyhisselam. Ama Melekül Mevt yine Peygamber Aleyhisselam deydi ki Melekül Mevt onunla ruhinin ecele ahirleşkin ruhunu onun cennet kabz qilish uchun kelganda onunla fa'aljalta. Yani sen vaqtim to'shashdan burun kipsa mening 40 yil yani 40-60 yılım var 1000 yil ömür yazılgan bana. Təxminən 1000 yil yaşamadım degan shunda sening ömrün 1000 yildi, lekin sen o'g'ling Davudga 40 yilni birvatding degan. Birvatganding degan. Odam Aleyhisselam dastlabda bu 60 yilni o'g'li Davudga berganligini esiga ololmasdan dastlabda inkor qilgan. Mana buningdan inson Odam Aleyhisselam avlodlarimi esida yo'q ishni inkor qilgan bir holat shu yerdan qolib qolgan. Demak, Odam Aleyhisselam o'zining bu 60 yılını belgeleri unuttuğun, şunun Adem Aleyhisselam'ın evlatları mı bir nesli unuttuğun hali şekillenir. Peygamber Aleyhisselam deydi ki, yani şu günden başlap, aş vaktin başlap, Allah Subhanahu ve Teala insanla oturustaki muamillerini yeziş arkalık, ya ki guvaçlarını guvaç kılış arkalık kanunlaştırışını yol koygan. Demişka, haklar, unutup qilish bilan yoki inkor qilish bilan haqlar zoya bo'lmasin uchun. Endi darsimizdan xulosalaydigan bo'lsak, bugungi bu darsimizda malaikalarning, jin va insonlarning asli yaratilish moddasining nima ekanligi, asli yaratilish moddasi bayon qilinadi. Ikkinchi birisi bu darsimizda jannatning mavjud bo'lgan, yaratilib bo'lgan bir maxluq ekanligi, Allah Teala'nın Adem Aleyhisselam'ını asli cennette yaratkanlığı bu dersimizde oturuydu. Üçüncüsü dersimizde şükür gücüge cevap kaytırış, yine şükür elhamdülillah desin yerhamakullah de ona cevap kaytırış, salam başkalarıyla uçuraşkan çağda salamlaşış, mesela bir adam başkalarına Esselamu Aleyküm dese yine bir sonra Aleyküm Selam deyip özüne salamlaşış, İnsanlar oturusundaki muamillerini yazış yoki guvohchilarni guvoh qilish bilan uni mushu bir qonunlashtirishga buyurishning bo'lsa Allah Adem Aleyhisselamni yaratishi bilan bekitilgan bir sunnatlarning qatoridan, shariatlarning qatoridan ekanligi bu darsimizda bayon qilinadi. Yine dersimizde insanların renginin her xil bo'lishi onun insanın yaratılgan tüpürükünün renginin her xil bo'lganligini dalalet kıldığanlığı bayan kılınadı. Beşincisi, insanlar tabiatının her xil bo'lganlığı, yani insanın yaratılış tüpürüğünün tabiatının her xil ekanligini bunu gösteriyor. Mana bu bizimki mushu insonning dastlabki yaratilishi, tunji yaratilishi haqidagi darsimiz mushu yerda oxirlashdi. Alloh subhanahu va taolo hammamizni mushu jannatning amallarini qilishga, do'zaxning amallaridan yiroq turishni nasib qilsin. Va oxir da'vana alhamdulillahi robbil alamin.